меня сообщение о том, что готовится решение о вступлении Узбекистана в ЕАЭС, Евразийский экономический союз, не очень удивило, в принципе. O'zbekistonning Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilishi borasida qaror tayyorlanayotgani haqidagi xabar meni unchalik ham hayratga solgani yo'q. Oxirgi 2-3 yildagi voqealar rivojiga qarasak, hammasi shunga olib kelayotgandi. Ayniqsa, Rosatomning Jizzax viloyatida AES qurish loyihasi. Bu iqtisodiy jihatdan butkul asoslanmagan bir loyiha. Bu O'zbekistonning energetika sohasida puxta o'ylangan strategiyaga ega bo'lmay turib, shoshma-shosharlik bilan qabul qilgan loyihasidir. Uzoq muddatda mamlakatning iqtisodiy, na siyosiy va na xavfsizlik manfaatlariga javob bermaydigan bir loyiha bu. Men buni Kreml tomonidan O'zbekistonga, shaxsan Prezident Shavkat Mirziyoyevga o'tkazilgan muntazam va kuchli bosimlarning natijasi deb bilaman. Bu orada Moskvaning yumshoq qudrati ishga solindi. Madaniy aloqalar, iqtisodiy yordamlar hammasi birlashib, go'yoki Kremlning qandaydir ezgu niyatlari haqida mujdalar berayotgandek edi. Ammo boshqa davlatlar, xususan Gruziya va Moldova hamda Ukrainadagi voqealardan bilamizki, Rossiya allaqachon yumshoq qudratdan qattiq kuchni ishlatishga o'tgan, sobiq Sovet hududidagi rahbarlarni sotib ololmagan paytda harbiy usullarni ham ishga solmoqda. Rossiyaning O'zbekiston bilan aloqalari xuddi ana shu manzarada rivojlanayotganini esdan chiqarmasligimiz kerak. Rossiya siyosatining ikki tomoni bor. Moskva sobiq ittifoq davlatlariga agar yaxshi gapga ko'nmasangiz va bizning ta'sir doiramizdan chiqishga urinadigan bo'lsangiz, boshingizga Ukrainaning kunini solamiz demoqda. Qrim yoki Donbassdagi voqealardan ko'ryapmizki, bu yo'lda Rossiyani hech narsa to'xtata olmaydi. Albatta, qisqa muddatda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilish O'zbekistonga ayrim muammolarni yechishga imkon berishi mumkin. Jumladan, Rossiyadagi mehnat migrantlari muammosi. Ammo bu O'zbekistondagi iqtisodiy islohotlar muvaffaqiyatsizlikka uchragani taqdirda natija beradigan bir qaror bo'ladi. Ya'ni O'zbekiston hukumati islohotlar natijalariga umid qilmayotgan yoki ishonmayotgan bo'lsagina, Rossiyadagi migrantlar bizni qutqaradi degan hisob-kitobni qilayotgan bo'lishi mumkin. Ya'ni bu O'zbekistonda iqtisodiy turg'unlik holati yoki zaif iqtisodiy o'sish saqlanib qolgan holatdagina biron bir ma'no kasb etishi mumkin bo'lgan ssenariydir. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqining o'zi ham, agar uning nizomi va maqsadlariga qaraydigan bo'lsangiz, sof iqtisodiy tashkilotdek ko'rinadi. Ya'ni a'zo davlatlar o'rtasidagi iqtisodiy to'siqlarni olib tashlash, savdoni rivojlantirish, bojxona va tariflarni muvofiqlashtirish va hokazo. Ammo shu bilan birga yaxshiroq qarasangiz, xuddi Rossiyaning boshqa siyosatlarida bo'lgani kabi, buning ham ikki tomoni borligini ko'rish qiyin emas. Ya'ni Moskvaning sobiq ittifoq hududida avvalgi siyosiy mavqeini qayta tiklash istagi. Bu ayniqsa Rossiyaning Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo davlatlar bo'lgan Qozog'iston va Belarusning Yevropa davlatlariga mahsulot eksport qilish rejalariga qarshilik ko'rsatgan payti bilinib qoldi. Vaholanki, Moskvaning qarshiligi Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqining o'zi ishlab chiqqan qoidalar va normalarga butkul zid edi. Hammamiz yaxshi tushunamizki, agar bu ittifoqqa a'zo davlatlar Moskvaning ixtiyoriga qarshi biron bir harakat qiladigan bo'lsa yoki deylik, Yevropa va G'arb bilan yaqinroq aloqalarga kirishadigan bo'lsa, ular hatto savdo va iqtisodiy aloqalar bo'lsa ham Moskva iqtisodiy vositalardan siyosiy vositalarga yoki yumshoq kuchdan qattiq kuchga o'tishi mumkin. Страны-члены Союза будут делать какие-то шаги, которые с точки зрения Кремля будут идти в разрез их интересов.